Assalomu alaykum aziz talabalar. Bilasizlarmi? O'rtacha o'qituvchi mavzuni gapirib beradi. Yaxshi o'qituvchi tushuntiradi. Zo'r o'qituvchi esa mavzuni ko'rsatib beradi. Buyuk o'qituvchi o'quvchilarni mavzuga qiziqtirib, ilhomlantiradi degan pedagogik hikmat bor. Xo'sh, sizchi, aziz talabalar, siz kelajakda buyuk o'qituvchi bo'lishni xohlaysizmi? Egallamoqchi bo'lgan kasbingiz sirlarini-chi? Bilishni xohlaysizmi? Siz kelajakda raqobatchilaringiz orasida g'olib chiqishni-chi? Maqsad qildingizmi? Ajdodlarimizning yosh avlodga qanday ta'lim tarbiya berganligi sizni qiziqtiradimi? Unda biz sizga ona tili o'qitish metodikasi fani orqali buyuklikka erishish, g'olib bo'lish va kasbni mukammal egallash sirlarini o'rganishingizda yordam beramiz. Sizning barcha ezgu niyat va istaklaringizni tez va oson amalga oshirishga yaqindan yordam beradigan fan bu ona tili o'qitish metodikasidir. Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Sizlarga masofadan o'rgatishni rejalashtirayotgan mazkur fanimiz ona tilini o'qitish metodikasi deb nomlanadi. Siz bu fanni o'rganish orqali qanday bilim, malaka va ko'nikmalarga ega bo'lishingizni bilmoqchimisiz? Unda diqqat qiling. Ona tilini o'qitish metodikasi fani pedagogikaning xususiy didaktik shaklidagi fanlardan biri bo'lib, u tilshunoslik fanlari hamda ona tili ta'lim jarayonlari bilan bog'liqdir. Mazkur fan siz aziz talabalarga kelajakda kasb egasi bo'lganingizda maktabda ona tilini o'qitishda o'quvchiga nima o'qitiladi, qanday o'qitiladi, qanday tashkiliy shakllar vositasida o'qitiladi degan savollarga javob topib beradigan asosiy mutaxassislik faningiz bo'lib hisoblanadi. Mazkur fanni o'rganish orqali siz yana ona tilini o'qitishning turli zamonaviy metod va usullaridan foydalanish jarayonini, o'quvchilarga ona tilidan bilim va malaka berish yo'llarini, ijodkor, faol tashabbuskor, mohir o'qituvchi bo'lishning sir-asrorlarini bilib olasiz va biz sizga bunda yordam beramiz.